Nuri bo'lsin. Gelecek Ümitleri Cemaati Mahmut Şehzade kalemiga mansub Jaloliddin Manguberdi dramasdan olingan parchalar e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tomosha qiling. O'n uchinchi asr jonidan aziz bo'lgan ona zaminimiz Nuri bosqinchilari tomonidan toptarilmoqda. Jaloliddin boshchiligidagi mard o'g'lonlar yurt himoyasi uchun bel bog'ladilar. Afsus badbaxt bo'lsa bir o'lka agar uning o'g'illari ko'r bo'lur yojar, shundan buzuqlarni nakor Chingiz makr ila tuzoqqa oldi u Xurrim. Ammo menga botmas nayza-yu xanjar, meni o'ldirolmas qilich yo zahar. Suvlarga cho'kmayman, jardan yiqilmam, nomard qo'lidagi xanjardan negam. Sardorim, sizga bir xushxabar. Chingizning kallasimi Funat murdor? Yo'q boshqa. Xo'sh, Mo'g'ul tutqunlarimi? Yo'q boshqa hukmdorim. Ha, yordam qo'shinlarimi? Qo'shinlarki kutaman qiyosimdan. Yo'q boshqa. Kutirma, darhol so'ylasin. Yo'q og'am. Yo'q og'am. Bu na amir, na o'g'ildan birasi. Va na Chingiz kallasi. Bu bir qizning hiylasi. Bo'lganchlik qilib tanibsiz. Chachi kelin, bu qanday jahongashalik? Kuyovjonga tegdimi sevgi shunchalik? Yorim bir tur. Lekin og'am ham bitta. Bo'lmaydi. Ikkinchi og'am albatta. Jang ichida, qarloqda. Bo'lursiz hozir. Yoningiz qilgan. Niyat shu yolg'iz. So'ylagin sarguzashting bo'layin ogoh. Dik Xorazmdan g'urbatga voh. Yashirin onamla mulki Eronda. Hayolim uyida urganch har onda. Shoh ziyoratga ketdi Badriddin. Men esa og'amni sog'inib g'amgin. Hijronga chidolmay chiqdim qal'adan. Daryolardan, bog'u daladan yo'limda uchradi hayrona yo'ldash. Nasib bo'ldi diydor, mana sarguzar. Ko'p ulug' sovg'asan azizim singil. Kelishing yaxshi bol, men uchun bilgin. O'zim bo'lsam hamki ko'p sovg'a. Gapir, aymoqon keltirdim og'a. Xalata qilsin. O'zi ham tumor, nizoyu janglarda qaddam xalaskor. Kim bilir, taqsa bir agar o'limlar, yaralar bo'lur bexatar. Samarqand shahrida ulug' alloma. Buni Badriddinga qilmish iyona. Jangga yurmasa, uzukni kerak. Sarkarda og'amga berur deb ko'mak. Bir ona qo'lga tushirdim. Istalik xatoli keltirdim. Ko'p nafis, munaqqash, sehrli uzuk. Ustida turibdi. Undan ham tuzuk. Lekin Mullaga o'qib yetmoq, bo'lmas. Mushkul muammo. mullaga yetmoqlik osondir ammo. Hazrat Nasaviy, sizni bu uzukdan muaf qilgaysiz. Siyohga botir. Qog'ozga bossak, bu o'zik sirini birmoqlik qiladi. Siyoh keltiring.
bilan. O'qing, siz o'qing shu kalimani. Podsho Badriddin, Shoh Barrubaxir, Sultoni Samarqand, Mo'g'ul-Nahr. Eringa shohlikni so'z bergan Chingiz, u ham xo'jasiga ishlagan shaksiz. Yurtiga sarlashkar bo'lishdan ko'ra, shohlik nomi bilan Mo'g'uldan to'ra. G'alati bir uzuk, o'zi ham dumor. Emish o'limlarga qarshi madadkor. Endi shu uzukda ochildi tilsim. Yomon dahshatdir g'azabim qilsim. Uning bir boshiga 100 marta o'lim. Ering bir sotqindir bechora singlim. Voh, endi tushundim, so'ylardi doim. Samarqand taxtida bo'lurmiz qoyim. Hech kimga mustaqil erkin. Zohiran bosh so'zi ma'nosirkin. To'ykuni jang chiqib, dilpora bo'ldim. Yurtdan yiroq ketib, ovvora bo'ldim. Eyvah, nomard ekan suyukli yorim. Endi bas, ey birodarim. Munaqash nozik yurting, sen uning qo'lida uzuk. Olmos ko'zing shuncha bema'ni, ularda xiyonat, o'qilar bari. Ilohim, chiroyning samirida ham chirkinlik yashaydi, iflos nomahram. Seni ish qasridan bilgi deydilar. Lekin voqif bo'lgach maxfiy muhringdan voz kechdim. Ishqimdan voz kechdim. U nokas sohibingdan ham seni tashlaganday tuproqog'am chiqardim ko'rmoqdan. Dildan xotirdan sen ham xarob bo'lgin, yo'qolgin birdan. Gapirgin Temur Malikdan. Ofarin, u doim mardlikka aytgan. Bizni ko'p ovora qildi. Zo'rqala. To'g'ri, maza qildi. Barakalla. O'zi Temur Malik o'tir darada quvdi mo'g'ullarni katta marradan. Olindi Banokent qal'asi darhol. Tushdi qo'limizga ko'p asir cho'qmor. Joyda turgan edi ingesik kalla, yovlarning kallasi. Barakalla. Nihoyat 10 yara yesa ham sardor. Tushmadi ortidan turdi suvo. Men ham qo'lda hanjar, og'zimda yalla. Bahadir inchoq. Barakalla. Hozir hamma lashkar katta o'rmonda. Turgay istirmada, tayyor shu onda. Amir Badriddin birla kengashib, Kim? shoh nomidan kelib shoshib. Nima qilar unda u shayton sotqin? Va yo murdor bo'lsin, va lekin tutqun. Temur Malik, ey ulug' sardor, lekin dil sodda, hiyladan oshor. Uning bir boshiga 100 marta o'lim. Lozim. Otlangi Turkman otiga, borib ayt qo'shinning son qanotiga. O'rmondan chiqsinlar, soyga o'tsinlar. Badriddin xoinni darhol tutsinlar. Jarning bo'yiga Elbor pahlavon, yirtqich to'da birlab, to'runda pinhon. O'qlar. Lozim, jo'nagin, otlangin jo'nagin. Chiqin sen toqqa, qo'shin tog'dan tushsin, orqa qishloqqa. O'qlar sardorim. Ning mavqelarni ham birinchidan
yovga ma'lum qilgan sotqin Badriddin. Qadr bo'yi jim yotar askar, kun botmasdan qilaman hujum. Barosh otday yovvoyi Mo'g'ul, bunga qarab yurolmas nuqul. Sardorim, yomon xabar keltirdim hozir. Temur Malik bo'lmishdirasiz. Temur Malik, ko'p ulug' sardor. Men yo'limdan ming marta battar. Bir qanotim sindi Temursiz. Go'yo qoldi bir ko'zim nursiz. Otlangin Turkman otga, qo'shinni saylagin jang qanotiga. Og'am, jangovar og'am. Men ham sizga bo'lgayman hamdam. Ko'p xafasiz, men xabardorman. Men singlingiz, men ham sardorman. Sizga jon va sut bergan bu ona, nahot bo'lsa menga begona. Nima? Ayolligimmi, kokilimmi? Barakalla singlim. Kim deydi Jalolning inisi? Mana Botir er. Sardori, dushman qo'shinlari yaqinlashmoqda. Hamma jangga tayyorlansin. Ko'ksimton qalqondir sha'nim, uni desa shamolday ushbu samanim. Bor bo'lsam chamanimdi, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdir azalim. Faqat bizga g'am u qadar, qayg'u hasrat yot